O'g'lim, ertaga san mani jonim tanamdan chiqsa, ko'chaga qarab yugurmagin, qo'shninikiga yugurmagin. Eshikni ichidan bekitib uyga yugurgin. Uylarni tozalagin. Tahoratxonalarni tozalab chiroylilarga qarab qo'ygin. Keyin ina ayollarni kiyimlarini nazar tushmaydigan qilib bazalayna. Keyin eshikni mani chiroyli qilib yuvintiringna. Qornimni ezib, ezib, ichimni bo'shatib, pokiza qilgandan keyin yangi yaxshi ko'rgan kiyimimni kiygizib, mushka ambarlarni sepingna, guli rayhonlardan qo'yingna. Keyin kimga aytsang aytaveringna. Mana mo'min. Bu rost emasmi? Qaydan biladi bilmagan bola? Yugurib borib yug'uvchini olib keladi. Yug'uvchi nima qiladi? Qo'liga qo'lqop kiyib turib, padaringga la'nat, qarab qo'ymaysanmi deydimi? Deydi.